Assalamu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalımız muntazam kuzatib boradigan bizning aziz muxlislarimiz, agarda kanalimizda yangi mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Like bosishni ham unutmanglar kanalimiz rivoji uchun. Hozir sizlarga men o'zimning geranglarimni ko'rsatmoqchiman. Bu menda ko'rib turganingizdagi oddiy geranlar emas, menda bu pelargoniya pestrelisniylar, ya'ni barglari mana bunday chiroyli gullar, o'zlari gullari ham mahroviy. Mana bunisini ham hali guli ochilmabdi, mana bu sortim, buni ham guli juda ham chiroyli. Bu qizil. Mana bu mana oranjovi svetda bo'ladi. Bularni men yaqinda kesib, chiringa qildim. Undan keyin mana ko'rib turganingizdek qanaqa chiroyli o'sibdi. Agarda buni kesmasdan qo'yib qo'yadigan bo'lsak, hozir ko'rsataman variantini, u qanaqa bo'lib o'sishini. Mana bu gülümüzü men kesmasdan chiringa qilaman deb qo'ygandim. Bir dona o'sib ketyapti, ko'rib turganingizlardek. Mana tagidagi baklari sarg'ayib ketyapti. Ko'pchilik savol beradi, har doim aytishga harakat qilaman videolarimizda, kanalimizda videolarimiz bor shu haqida. Hozir yana bir bor aytib ketaman sizlarga. Mana tagidagi baklari sarg'ayib ketdi. Bular albatta sarg'ayadi, nimagaki bu eski baklari. Hijolat bo'lmasa buni mana tozalab tashlaysiz. Tozalab tashlaganingizdan keyin buni kesishingiz kerak bo'ladi mana bu joydan. Ana shu joydan kesamiz. Kesganimizdan keyin u yonidan ko'pgina qilib shoxlar chiqaradi. Mana bunga o'xshab mana. Kesilgandan keyin u yana ham chiroyli bo'lib ketadi. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, mana kesganman. Mana bu joyini kesganman. Undan keyin mana yonidan shoxlar chiqadi. Agar gerangulini kesmaydigan bo'lsangiz, u ko'p shoxlamaydi. Xuddi mana shunday Karelevskiy begoniya ham xuddi mana shunday begoniya deymanda, Karelevskiy pelargoniya geran ham shunday, bu zonalni ham shunday. Bu hozir zonalni mahroviy deb nomlanadi, nomi shunaqa bizda. O'zini hammasidan har xil sortlarini nomlari bor, lekin menda hammasi bular pestrelisniylar hozir. Mana bu mana dubalisni nimaga o'xshaydi, ko'rib turganingizdek chinor baklariga o'xshab ketadi baklari. Lekin nima deydi, gullari bularga mahroviy, bir qavatli emas, listovoy emas barglari. Hozir men sizlarga mana shu gulni kesib ko'rsatib bersam ham bo'ladi. Bundan keyin nima deydi, sizlar ham shunga qarab nima kesib chiringa qilib ko'paytirsanglar bo'ladi. Hozir uni kesib ham ko'paytirib ko'rsataman sizlarga. Keyin eng qizig'ini aytaman sizlarga. Misol uchun, hozir vaqtimi deb ko'p SMS yozishadi, kommentar yozishadi qizlarimiz. Albatta hozir vaqti. Albatta hozir vaqti. Avgust, sentyabr oyigacha vaqti bo'ladi. Sentyabrdan uyog'iga уже siz gullaringizni umuman kesmaganingiz ma'qul. Nafaqat pelargoniyani, ya'ni geranni, boshqa gullaringizni ham kesmaganingiz yaxshi. Nimagaki sovuq bo'ladi, kesgan joyingizdan nima deydi, sovuq bo'lgan uchun u joydan chirib ketadi. Shuning uchun siz oxirgi oy sentyabr oyigacha xuddi mana shunday qilsangiz bo'ladi, kesib chiringa qilsangiz bo'ladi. Misol uchun aprel, mart, aprel oyidan martdan boshlasangiz bo'ladi. O'zimizda havola isib qolgan bo'ladi. Mart, aprel, may. Mana shu oylarda boshlab siz to sentyabr oyigacha gullaringizni kesib, chiringa qilib, ko'paytirib nima qilsangiz bo'laveradi. Misol uchun, nimaga sentyabr oyi deyapman? Sentyabr oyida ko'p uni ko'kartiradigan bo'lsangiz, уже sentyabrda oxiriga siz uni idishga ekib olasiz. Ildizlari ham nima deydi, уже nima deydi, rivojlanib bo'ladi mana bunday bo'lib. Agarda siz sentyabr oyini oxirida chiringa qilgan bo'lsangiz, oktyabrga uni ildizlari rivojlangan bo'lsa ham eksiz rivojlanib ketmaydi, chirib ketib qoladi. Shuning uchun oxirgi muddat qaysi gulni ko'paytirishingizdan qat'iy nazar, bu sentyabr oyigacha. Agar sovuqdan qo'rqadigan bo'lsangiz, aprel mayda kessangiz ham bo'laveradi. Aprel oyidan kesib boshlasangiz ham bo'laveradi. Ular juda ham yaxshi ko'karadi. Misol uchun begoniyalarni ham xuddi mana shunday qilsangiz bo'ladi. Dollar gulini ham siz nima deydi, hali kiyik shoxini qilaman deysizmi, kalanxoyani. Farqi yo'q, qaysi gulni qilsangiz ham, begoniya Karelevskiyni ko'paytiraman deysizmi, hammasini. Agarda gulingiz уже katta bo'lib, idishi o'ziga kichkina kelib qolgan bo'lsa, misol uchun shuni qishda ko'chirib olsangiz bo'ladi, kech kuzda ham ko'chirsangiz bo'laveradi, agar idishdan idishga olaman desangiz. Lekin u chiringa bo'lsa, chiringani ko'chiraman desangiz, hatto xrizantema gullarimiz ham agar biz kuz faslida chiringa ko'paytiradigan bo'lsak, ularni perevolka qiladigan bo'lsak, bahorga juda kami tirik chiqadi. Nimagaki biz o'zi teplitsamiz haroratini 20 ushlashga harakat qilamiz. Mana shunda ham nima deydi, unaqa yetarlicha bo'lmaydi ularga issiqlik, shuning uchun ularni ham yarmisi o'lib qoladi. Yana ham xrizantema beor gul. Bizda bular xona gullariligi uchun bularni ham juda ham ehtiyot qilishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun sentyabr oyida уже hamma gullarni ko'paytirishni, ko'chirishni to'xtatishimiz kerak bo'ladi. Biz
Ha, may oydan boshlab, aprel may oydan boshlab to sentyabrgacha ko'chirasizmi, ko'paytirasizmi? Mana shu oylarda, lekin ko'pincha qizlar so'raydi, qanaqa joyga qo'yay deb. Misol uchun begonya karolevskiyni siz rosa ham obtoli joyga qo'ysangiz, baklar qurib ketadi. Uni ola salqin joyga qo'yasiz. Quyoshdan olib qochsangiz ham bo'ladi. Quyosh yetmaydigan joyga qo'ysangiz, baklar naоборот katta-katta bo'lib, juda chiroyli bo'ladi. Hozir sizlarga uni ham ko'rsataman. Mana bu gulimiz chirinka qilib qo'yaylik, undan keyin uni ham sizlarga ko'rsataman. Mana kesib ham oldim. Ko'rganinglardek baklarni qo'yib qo'ydim-da, mana qolganlarini kesib oldim. Sizlar ham xuddi mana shunday qilib 1-2 ta bakka qolsa unga xijolat bo'lmaysizlar. Mana chiringalarimiz, bularni biz oddiy torfga ekib qo'ysak ham bo'ladi. Shuni yoniga ekib qo'ysak ham bo'laveradi. Uni hech ham farqi yo'q. Qayerga ekishingizdan qat'iy nazar, bu gulimizni misol uchun vermikulitga eksanglar bo'ladi. Vermikulit hurmatli obunachilar, sizlarga kattakon rahmat. Bizga yordam beramiz deganlar juda ham ko'p ekan. Rahmat. Beminnat nima deydi yordamingizdan. Xudo xohlasa O'zbekistonga borganda albatta sizlarga aloqaga chiqamiz. Vermikulitni topdim. Sizlarning kommentariyalarni o'qib, shunga nima qilib topdim. Xudo xohlasa O'zbekistonga borganimizda olamiz albatta. Hammasini уже bilib oldim. Endi qayerda borligini sizlarning yordamingiz bilan sizlarga nima deydi? Boshimiz yerga tekuncha ta'zim qilsak ham bo'laveradi. Yana nima deyman sizlarga? Albatta sizlar bilan birgalikda sizlarning yordamingiz bilan biz uyga borganda gullarimizni xudo xohlasa ko'paytirishni boshlaymiz. Keyin ko'pchilik so'rabsiz, qayerdansiz, O'zbekiston qayerga qaytasiz deb. Biz Vodiydamiz, Andijon viloyatidan Qo'rg'ontepalikmiz. Mana shu joyda xudo xohlasa shu gullarimizni xudo xohlasa rivojlantiramiz inshaalloh deyapmiz. İyun oyini oxirlariga qaytamiz. Shunday niyatimiz bor. Shu yil qaytamiz. Bilganingizlardek, men juda ham ko'p aytganman sizlarga, уже biz 13 yildan beri shu yerda faoliyat yurgizamiz. Bu teplitsada ishlayman men o'zim, Sadovoy Center'dagi magazin bor, shu joyda ishlayman. Teplitsada gullarni o'zim yetishtiraman, hammasini o'zim qilaman, faqat teplitsa o'zimizniki emas. O'zbekistonga borganda xuddi mana shu teplitsa o'zimizniki bo'ladi. Gullarni ham o'zimiz yetishtiramiz. Agar kerak bo'lsa, shogirdlar ham olamiz, xudo xohlasa. Agar kimda qanday gul ko'proq bo'ladi biz ularni ham sotib olishimiz mumkin. Kelajakda yana ham ko'proq qilib nima deydi, ko'paytirib sotishimiz uchun. Shuning uchun sizlar bilan albatta aloqada bo'lamiz, xudo xohlasa. Va noldan boshlash uchun nimalar kerakligini O'zbekistonga borganda gaplashamiz. Hozir endi bu chiringalarimizni men ekib qo'ymoqchiman. Ekib qo'yamiz. Xuddi mana shunday nimada baklan kesib qo'ysak ham bo'ladi, kesmasak ham bo'ladi. Men hozir buni kesmayman, vermikulitga ekib qo'yaman. Mana vermikulitga ekib ham qo'ydim. Mana vermikulit. Vermikulitda perlitdan ham juda ham tez ildiz chiqarar ekan. Keyin nima deydi? U juda ham udobni. Agar siz ularni tofga qo'shib ishlatsangiz ham bo'laveradi gullar uchun. Hozir sizlarga ko'rsatmoqchiman mana. Bir hafta oldin barki tomosha gulini shu vermikulitga men sayib qo'ygandim. Hozir sizlar bilan birgalikda buning natijasini ko'ramiz. Mana natijasi. Bir haftada mana shunday ildiz chiqaribdi. Bir haftada. Hozir boshqalarni ham ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizlardek vermikulitning foydasi juda ham katta. Keyin menga aytishganlar ham ko'p bo'lyapti. Siz qanday o'zingizni nima sirlaringiz hammasini batafsil nima deydi? Hammasini aytib beryapsiz, o'zingizga konkurent bo'lishdan qo'rqmaysizmi deb. Yo'q. Men konkurent bo'lishdan qo'rqmayman. Gulchilar qancha ko'p bo'lsa, yana ham yaxshi deb o'ylayman o'zimiz yurtimizda. Men o'zimni bilganimni qo'limdan kelgancha sizlarga o'rgatishga harakat qilyapman. Lekin hammaning o'zining rizqi boshqa. Konkurent bo'lsa ham mayli. Misol uchun mendan yaxshi gullar biladigan odam bo'lsa, men unga yana ham xursand bo'laman. Nimagaki bizdan yaxshi bo'lar. Men bilmaganim uni o'rganishim mumkin. Shuning uchun qo'rqmasdan, nima deydi, behijolat hammasini aytib berishga harakat qilaman. Sirlari, gulni o'stirganda sirlari, nima qilish kerak, mana shuni hammasini aytib berishga harakat qilaman. Lekin haqiqatan mana vermikulit juda ham yaxshi ekan. Vermikulit agar chiringa qilsanglar, ko'pchilik perlitda ham chiringa qilsa bo'ladi, lekin nima deydi? Perlitda ham o'zining nimalari bor, endi qonun qoidalari bor. Vermikulit perlitdan ham uzoqroq ushlab turar ekan, namligida perlit ham juda ham uzoq ushlaydi, lekin tezda qurib qolishi mumkin. Bu juda ham uzoq ushlar ekan. Bir kunda bir mahal sepsangiz bo'lar ekan. Perlitga bir kunda 3 mahal sepasiz, yangi chiringa qilganingiz bunda bir kunda bir mahal sepsangiz bo'lar ekan. Shuning uchun qaysi biri nima deydi? Nima deydi? Udobniy bo'lsa mana shuni ustidan foydalansanglar bo'lar ekan. Hozir endi begonya gulimiz ko'rsataman Karolevskiy sizlarga. Hurmatli obunachilar, mana meni begonya gullarim ko'rib turganingizlardek, mana qo'lim bakini yarmisida qolib ketyapti. Ko'rib turgan bo'lsanglar mana
qo'lim bakin yarmisida qolib ketyapti. Endi tasavvur qiling, bu gulim bakin qanchalik katta va chiroyli turibdi. Ko'rganinglardek, mana teplitsani salqin tomonda turibdi, quyosh tomonda emas. Sizlar ham uyda xuddi mana shunday qilib salqin tomonga qo'ysanglar, begoniyani baklari juda ham katta bo'ladi va nima deydi, baklari qurib ketmaydi, kasallik tushib ketmaydi. Mana buni ham baklari ko'rib turganinglardek, lekin juda ham chiroyli bo'ladi mana. Qo'lim buni ham bakini yarmisidan kelyapti mana. Juda ham katta bo'lib baklari shunday bo'lar ekan. Keyin udobreniyalarni beraman desangiz ham hamma gullarga qaysi udobreniyani bersangiz mana shuni berasiz. Keyin eng важный narsa begoniya королевскийni o'stirganingizda siz idishini tezda-tezda almashtirib turishingiz kerak bo'ladi kattarog'iga. Mana xuddi mana shunday qilib o'stiraman deydigan bo'lsangiz mana mening gulim idishlari mana. Mana shu chekada polniy mana begoniyami men katta tuvaydagi begoniyalarim bor mana. Xuddi mana shular onalik nimalarim meni begoniyalarim. Bularni men hammasini bakidan ko'paytiraman aytganimdek. Sizlarga men avvalgi videolarimda ko'rsatganman qanaqa qilib ko'paytirganim. Xuddi mana shunday qilib ko'paytiraman. Eng birinchi videolarimdan biri desa ham bo'ladi. Bu begoniya gulini ko'paytirganim ko'rsatganim va yana bir eng birinchi videom bu limon gulini ko'rsatganman kanalimizda bor. Qanaqa qilib limon gulini deyman da limonni daraxt mevali daraxt u shuni ko'paytirib ko'rsatganman eng birinchi videolarimizda endi guldi men nima deydi уже o'zimizni xalqimizga ko'rsatib nima qilishni niyat qilib chiqargan videom bu eng birinchisi limonni qanday nima qilib usulini qanday ko'paytirishni usulini ko'rsatganman mana shu videolarimiz bor begoniyani ham ko'rsatganman shu nimada ikkinchi bo'lib begoniyani olib chiqqanman undan keyin yana qolgan nimalar gullarni olib chiqqanmiz mana begoniyalarimni ko'rdinglar Karelevskiyni qanaqa katta bo'lib bo'lish yo'li bilan bakadan ko'paytirsa bo'ladi dorilarni kalsivisileta akvarin kristallon mana shunga o'xshagan dorilar bersanglar bo'laveradi gulinglar baklari yana ham katta bo'ladi bizda hozir men kristallondan foydalandim bu safar palifimda uni dorini qanchada berish kerak deb so'raganlar ham bo'ldi bir haftada bir marta bersangiz bo'ladi yoz faslida qish faslida bir oyda bir marta bersangiz bo'ladi dorilarni qish faslida ko'p dori qo'llanmaslik kerak shuning uchun qish faslida qo'llamaganingiz yaxshi demak gullar уже uyquda bo'ladi shuning uchun hurmatli obunachilar mana sizlarga ko'rsataman degan nimalarimni ko'rsatdim begoniyalarimni ham ko'rsatdim ko'rib turibsizlar qanaqa chiroyli bo'ldi agar siz obtovga qo'yib qo'ygan bo'lsangiz salqinga qo'yishni unutmang agar gulingiz kichkinaroq idishda bo'lsa kattarog'iga ko'chirishni ham unutmanglar kanalimizga mehmon bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar like bosinglar sog' bo'linglar salomat bo'linglar